assalomu alaykum qadrli muxlislar vaqt o'tishiga qaramasdan hozirgi dolzarb bo'lib turgan buyuk rasm necha pul turishi mumkin bunday rasm uchun odamlar aynan qancha pul to'lashlari mumkin ushbu videoda qachon aytilgan bo'lmasin yigirmata eng qimmat rasm taqdim etilgan va uning bahosi kelishilgan narxda emas xaridorlar u uchun auksionlarda va shaxsiy sotuvlarda taklif qilgan narxda belgilangan marhamat tomosha qiling yigirmanchi o'rinda bayroq jasper jons jonsning eng mashhur asari uning amerika bayrog'i haqidagi orzusi bilan ilhomlangan bo'lib ikki ming o'ninchi yilda bir yuz o'n million aqsh dollariga sotildi va bu narx hozirgi kunda inflyatsiyani hisobga olgan holda bir yuz yigirma butun sakkiz million aqsh dollarini tashkil qiladi jasper jons bu rasmni yigirma to'rt yoshida chizgan o'n to'qqizinchi o'rinda osmonrang yostiqda yotgan yalang'och amedeo modelyani ushbu asarni rassom bir ming to'qqiz yuz o'n yettinchi yilda yozgan ikki ming o'n ikkinchi yilda stiven koyn tomonidan dmitriy ribolovlevga bir yuz o'n sakkiz million aqsh dollariga sotilgan inflyatsiyani hisobga olganda uning hozirgi narxi bir yuz yigirma uch million aqsh dollari o'n sakkizinchi o'rinda qichqiriq edvard munk insoniyat tarixidagi eng mashhur asarlardan biri bir ming sakkiz yuz to'qson beshinchi yilda yozilgan 2012 yilda u norvegiyalik milliarder Petter olsen tomonidan amerikalik tadbirkor leon blekga 119.9 million aqsh dollariga sotildi ammo inflyatsiyani hisobga olganda u hozir 125.1 million aqsh dollarini tashkil qiladi munkning bir nechta qichqiriqlari mavjud va bu rasm pastel bo'yoqlari bilan chizilgan edi 17 o'rinda olam qutqaruvchisi balki leonardo Da Vinci. asarida iso masihni olam qutqaruvchisi sifatida chizish uchun rasm muallifligi huquqi leonardo davinchiga tenglashtiriladi asar bir ming to'rt yuz to'qson va bir ming besh yuz o'n to'qqizinchi yillar oralig'ida yozilgan ikki ming o'n uchinchi yilda u milliarder dmitriy bir yuz yigirma yetti butun besh million aqsh dollariga sotilgan va inflyatsiyadan so'ng u bir yuz o'ttiz bir butun bir million aqsh dollarini tashkil etadi o'n oltinchi o'rinda trubkali yigit pablo pikasso Пикассо 1905 ming to'qqiz yuz beshinchi yilda uning pushti davrida yozgan ushbu rasmi parijlik yigitchani namoyish etadi u ikki yilda barilla Group tashkilotiga 104.2 yuz to'rt butun ikki million aqsh dollariga sotilgan va inflyatsiyani inobatga olgan holda hozirgi kunda uning narxi bir yuz o'ttiz to'rt butun ikki million aqsh dollari o'n beshinchi o'rinda mulen dela galetdagi bal pier agust renaur balki fransuz impressionisti eng mashhur shoh asari bo'la turib u asar bir ming to'qqiz yuz to'qsoninchi yilda yetmish sakkiz butun bir million aqsh dollariga sotilgan hozirgi kunda esa inflyatsiyani inobatga olgan holda uning narxi bir yuz qirq uch butun ikki million aqsh dollarini tashkil qiladi o'n to'rtinchi o'rinda lyusen freyd portretiga uch yondashuv frensis pekon san'at bu holatda tarixiy asar yaratilishigacha olib kelgan tasviriy san'at bu bekonning 1969 yildagi asari 2013 yilda stiv Winning sobiq xotiniga 142.4 million aqsh dollariga sotilgan hozirgi kunda esa inflyatsiyani inobatga olgan holda bugungi narxi 146.4 million aqsh dollari 13 o'rinda shifokor gashe portreti Vincent van Gogh. ushbu rasmda van Gogh hayotining oxirgi bir necha oylarida unga g'amxo'rlik qilgan shifokor tasvirlangan undan bir asr so'ngra 1990 ming to'qqiz yuz to'qsoninchi yilda yapon sanoatchisi rioe saitoga sakson ikki yarim million aqsh dollariga sotilgan bu esa hozirgi kunda inflyatsiya hisobida bir yuz ellik bir butun ikki million aqsh dollarni tashkil qiladi o'n ikkinchi o'rinda tush pablo pikasso pikassoning bir yilda yozilgan ushbu asarida uning sevgilisi ualter tasvirlangan ushbu rasm ikki ming o'n uchinchi yilda steven vin tomonidan steven a koinga bir yuz ellik besh million aqsh dollariga sotilgan lekin inflyatsiyani hisobga olganda u bir yuz ellik to'qqiz million aqsh dollarini tashkil qiladi o'n birinchi o'rinda adel blox bauer bir portreti gustav klimt ushbu portret 1907 yilda yozilgan bo'lib 2006 yilda Maria altman tomonidan ronald Lauderga 135 million dollarga u tashkil qilgan yangi ko'rgazma uchun sotildi inflyatsiyani hisobga olgan holda hozirgi kunda uning narxi 160.4 million aqsh dollarini tashkil qiladi 10 o'rinda ayol uch villyam dekuning rassomning bir ming yilning boshlarida ayolga bag'ishlab yozgan oltita asarlaridan biri ikki ming oltinchi yilda aqshlik kollektor devid geffen tomonidan steven koinga bir yuz o'ttiz yetti million dollarga sotilgan inflyatsiyani inobatga olgan holda hozirda u bir yuz oltmish uch butun to'rt million aqsh dollarini tashkil qiladi to'qqizinchi o'rinda esa nomer besh bir ming to'qqiz yuz qirq sakkizinchi yil jekson pollok britaniyalik ston rosis rok ruhi musiqalaridan birida pollokning ushbu asarida haqida eslatma bor uning shoh asari bir ming to'qqiz yuz qirq sakkizinchi yilda devid geffen tomonidan meksikalik kollektor devid martinezga bir yuz qirq million aqsh dollariga sotilgan ushbu narx esa hozirda inflyatsiyani inobatga olgan holda bir yuz oltmish olti butun uch million aqsh dollarini tashkil qiladi sakkizinchi o'rinda yotar yalang'och amidelo modelyani modelyani yalang'och holda tasvirlangan ayollar rasmini chizishni yaxshi ko'rar edi bu bir ming to'qqiz yuz qirq yettinchi bir ming to'qqiz yuz qirq sakkizinchi yilda yaratilgan asar xitoylik biznesmen va san'at asarlari kollektori liu saniuga ikki ming o'n beshinchi yilda bir yuz yetmish butun to'rt million aqsh dollariga sotildi bu esa hozirgi kunda inflyatsiyani inobatga olgan holda bir yuz yetmish ikki butun ikki million aqsh dollarini tashkil qiladi yettinchi o'rinda aljirlik ayollar pablo pikasso o'n beshta versiyadan iborat asarning yakuniysi qatarning sobiq bosh vaziri hamad ben jasim bin jaber al taniyga ikki ming beshinchi yilda bir yuz yetmish to'qqiz butun to'rt million aqsh dollariga sotilgan hozirgi kunda inflyatsiyani inobatga olgan holda bir yuz sakson bir butun ikki million dollarni tashkil qiladi oltinchi o'rinda martin solmans va opien koppit juftligining portretlari rembrandt Rembrandt qo'li bilan yozilgan portret juftligi Rothschild oilasi tomonidan 180 million aqsh dollariga sotilgan asarni Louvre va amsterdamdagi reys muzeym tomonidan qo'shma xarid qilingan inflyatsiyani inobatga olgan holda hozirgi kunda uning narxi 182 million aqsh dollarini tashkil qiladi 5 o'rinda nomer olti benafsha yashil va qizil mark Rothko mark rodko qo'li bilan bir ming to'qqiz yuz ellik birinchi yilda yozilgan bu asar ikki ming o'n to'rtinchi yilda sheriz mue tomonidan dmitriy roa bir yuz sakson olti million aqsh dollariga sotildi hozirgi kunda inflyatsiyani hisobga olgan holda bu narx bir yuz sakson sakkiz million aqsh dollarini tashkil qiladi to'rtinchi o'rinda o'n yetti a raqami jekson pollok pollokning eng qimmat asari bir ming to'qqiz yuz qirq sakkizinchi yilda yozilgan u devid geffen fondi tomonidan milliarder kennet k griffinga ikki yuz million aqsh dollariga sotilgan hozirgi kunda inflyatsiyani inobatga olgan holda bu narx hozirda ikki yuz ikki million aqsh dollarini tashkil qiladi uchinchi o'rinda karta o'yinchilari pol sezan sezanning besh qatorli rasmlarining bir qismi bo'lib -cil, -cil bir ming sakkiz yuz to'qson ikkinchi yil bir ming sakkiz yuz to'qson uchinchi yillarda yozilgan bu asarning bir nechta variantlari bor ulardan biri ikki ming o'n birinchi yilda qatar amiri oilasiga ikki yuz ellik to'qqiz million aqsh dollariga sotildi hozirgi kunda esa bu inflyatsiyani inobatga olgan holda ikki yuz yetmish olti million aqsh dollarini tashkil qiladi ikkinchi o'rinda esa to'ying qachon pol gogen ushbu asar bir ming sakkiz yuz to'qson ikkinchi yilda pol gogen birinchi marta taitiga kelganidan bir yil so'ngra yozilgan u ikki ming o'n beshinchi yilda rudolf shtexlin oilasi tomonidan qatar muzeyiga uch yuz million aqsh dollariga sotilgan inflyatsiya inobati bilan bu narx hozirda uch yuz uch million aqsh dollarini tashkil qiladi va nihoyat birinchi o'rinda esa almashinish vilyam de kuning ushbu asar niderland rassomi tomonidan bir ming to'qqiz yuz ellik beshinchi yilda yozilgan bo'lib uning sotilgan asarlari ichida eng qimmati hisoblanadi u ikki ming o'n beshinchi yilda devid geffen fondi tomonidan amerikalik milliarder kenned griffinga uch yuz million aqsh dollaridan ortiqroq narxga sotilgan hozirgi kunda inflyatsiyani inobatga olgan holda bu narx uch yuz to'rt million aqsh dollarini yoki undan ko'proq narxni tashkil qiladi qadrli muxlislar agar video sizga yoqqan bo'lsa kanal rivoji uchun layk like bosishni unutmang va albatta kanalga obuna bo'ling